Birlamchi подключать chiqarib berjakman. Liftli дом da, короче, дом, gazi bor, тёплый пол bo'lgan, 6 qavatda. Manzilimiz Shavatni bo'yida, shoshilinch больница yanında. Boshqalarni aytib o'taman, подписка bosib qo'yasizlar YouTube'ga. YouTube boshladi, xudo xohlasa. Manzilimiz Shavatni bo'yida, bosh to'lovi 100 million so'm bersangizlar, 4,5 milliondan chiqib beradi oylik to'lovi. Agar 50 million bersangizlar, 5,5 milliondan chiqib beradi. Shuning uchun 100 million so'm to'lasangizlar, 4,5 milliondan chiqib beradi. Sizlarga обзор etib beraman. 6 etajda bir xonali. Mana ko'rib turgandek, beramiz прихожка miz. Tezollarni qo'yib, bu yerga bir mebellarni qo'ysangizlar, zo'r bo'ladi. Ishlar ham yaxshisidan qo'yilgan. Bularni xo'shroqliklari, bir xonali beramiz. Санузел imiz yine. Ko'rdingizlar, hammasi sig'gan. Aristonlar ham ulusidan qo'yilgan. Ishdan ochib tashlab qo'yibman. Berimiz. Zalimiz yana. Ko'rdingizlarmi? Berimiz zalimiz. Bu yerda kattagina ham санузел, o'tiradigan yeri, zal, berimiz. Oshxonamiz. Котёл lar gap turibdi, тёплый пол bo'lgan, gazi bor 100%. Remontlari bitgan. Oylik to'lovini aytdim, подписка bosib qo'yasizlar. Agar xohlasangizlar, yana ham shunday joylarni chiqarib beraman, muammosiz. Xudo xohlasa, keyin подписка bosib, do'stlarga jo'natib qo'yasizlar, bo'ldi, shart shu. Muammosi yo'q. Endi ko'proq odam bilsin deyman, ko'p odam ya подключение chiqaradi-ku. Shuning gaplar. Gazi bor, liftli дом da, короче дом, тёплый пол bo'lgan, arzon bahoda. Oylik kafil shart emas. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar.